Nafas Shodmonovning Abu Mo'in Anna Safiya asarim. Ko'z oldingizga kitob keldiman. Birozgina yanglishdingiz. Voqealar rivoji sahnadan, bohamiz aktyorlari tomonidan ijro etilmoqda. E'tiborlisi bu galgi tomoshabinlar orasida poytaxt Toshkent o'zimdan kelgan sevimli san'atkorlarimiz ham bor. Nasafiy haqida bugun uchrashuv yo'q. Biz ham bayram qilib dam olyapmiz, spektakl tomosha qilgani keldik. Bundan juda ham xursandman. Repertuarda Hellades degan asar nomini ko'rdim. Juda ham so'ydi. Bu Nadar Dumbadze'ning asari asosida yaratilgan spektakl ekan. Qarshi teatrda shunaqa spektakl borligidan men boshim osmonga yetdi. Chunki bu gruzinlarning eng kuchli asarlaridan biri Nadar Dumbadze, eng zo'r yozuvchilardan biri yozgan asari va gruzin kelib shuni sahnalashtirgan ekan. Bu hammasi mustaqillik sharofati bilan bo'linayotgan ishlar. Shunda go'zal teatrlar, go'zal ishlar, prezidentimiz qancha-qancha mana shu ma'naviyat haqida yaqinda 22 dekabrda mana hammamiz qatnashdik o'sha yig'ilishda. San'atga qanchalik e'tibor berganlarni yana bir bor mana ko'rib turibmiz. Va o'ylaymanki, albatta mana shu teatr aktyorlari ham hammasi jon tani bilan xalqiga xizmat qilishga tayyor. San'at sevar muxlislar bor ekan, u joyda hamisha yaxshilik bo'ladi. Chunki yaxshi insonlarni ketidan yaxshi insonlar ergashadi deyishadi. Yaxshilik tarqatuvchilarni, mana shunaqangi xotirjamlik, yurtda hammaga yaxshilik ulashuvchi san'atkorlarni ketidan borayotgan xalqim faqat yaxshilik istaydi, yaxshilikka talpinadi deb o'ylayman. O'tmishni o'rganish uchun bitiklarni ko'zdan kechirish muhim albatta, ammo jonli ijroda tomosha qilish zavqi butunlay bo'lakcha. Tashrif buyurganlar buni yana bir marta his etishdi. Teatr o'rindiqlarini band etganlar bir zum moziy bilan yuzlashdilar. Maktabimizdagi ustozlarimiz bilan nasafiy spektaklga tushdik. Teatr juda ham chiroyli sahnalashtirilgan ekan. Shunaqa insonlarni avlod ekanligimizdan biz xursandmiz. Tariximiz bilan tanishib xursand bo'lib o'zimizga kerakli xulosalarni olib miriqdam oldik. Qoyatda Nafas Shodmonni bir yaxshi asari Nasafiy to'g'risidagi asarini ko'rib chiqdik. Qattiq ta'sirlandim. Sababi mana shu buyuklarimiz to'g'risida spektakllarimiz juda kam. Kam, lekin ko'p miqdorda sekin-asta o'sha rivojlanish boshlandi. O'sha Mavlono Muqimiy to'g'risida mana spektakl bizning Muqimiy teatrida, boshqa asarlar Bobur Mirzo to'g'risida yoki bo'lmasam Tumaris to'g'risida mana hozir asarlar boshlandi, repetitsiyalar. Men aytmoqchimanki, mana shunday buyuklarni bilmasdan turib, ularni bir ijodi, hayoti yoki bo'lmasam ularni hayotdagi qilgan ishlarini bilmasdan turib, yangi avlod bilmaydi va tushunmaydi va yangi hayot qura olmaydi. Shuning uchun ham mana muhtaram prezidentimiz o'z vaqtida bizni anglab, ijod ahli inson qalbining muhandislari dedilar. Inson qalbining muhandis. Muhandis bu injener, injener bu demak yurak. Siz bilan biz inson qalbini yuragimiz. Shuning uchun o'shanga yarasha javob beringlar, kelib maza qilib spektakl ko'rib uyda yotish yo'q dedilar bizga. Mana yaqinda bo'lgan uchrashuvda borasizlar. Uzoq-uzoq yurtdagi xalqni borib qalbiga, yuragiga kirasizlar, ularni dardini bilasizlar va kelib spektakllarda, sahna asarlarida shuni yoritasizlar. Mana shu xuddi shu maqsad bilan kelganmiz. Tarixiy drama syujeti islom dinining sofligini saqlashga umr yo'lini baxshida etgan nasafiy hayotini aks ettiradi. Asosiysi esa qalblardagi mehr-muhabbat, sadoqat tuyg'ularini oshirish, e'tiqodni mustahkamlashdir. Muxlislar nigohida yalt etgan uchqun buni aks ettirdi. Tasavvur tabiiyki, olam-olam bo'lib dillarga muhrlandi.